Mana hozir biz 6-soatda 4-sinf o'quvchilari bilan musiqa darsidamiz. O'quvchilarimiz judayam yaxshi, odobli, ota-onasini hurmat qiladigan, tarbiyachi o'qituvchilariga quloq soladigan o'quvchilar. Hozir biz yakshanba kuni bo'ladigan tadbir uchun onalarimizni tabriklaymiz. Qanaqa tadbir ekan? Xalqaro xotin-qizlar bayrami. Ushbu bayram bilan onalarimizni, opa-singillarimizni tabriklaymiz. Qani tabriklaymizmi oyjonimizni? Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimga yaxshi Sog' bo'ling. sog' bo'ling. Uzoq umr ko'ring, ha? Uzoq umr Haj, umra safarlariga olib boring deb. boring. Qani, oyjonimizni tabriklaymizmi? Ha. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Siz dunyodagi Umrimga sog' eng bo'ling. yaxshi Dunyodagi onasiz. eng yaxshi onamsiz. Opa-singillarimiz ham bormi? Bormi? Opchalaring yo'qmi? Qani? Hozir navbat bilan, qani, oyjonimizni tabriklaymizmi? Qani, nima deymiz? Men sizni yaxshi ko'ramanki, Oyjon, Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. sizni yaxshi ko'raman. Sarvinoz. Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Молодец. Qani? Qani? Ona sizni yaxshi ko'raman. Bayram bilan tabriklayman. Bayramdagi bilaman. Молодец. Qani Samandar? Ona, men sizni yaxshi ko'raman. Men sizni tabriklayman. Bayram bilan. Bayram bilan. Baxtimga sog' bo'ling. Baxtimga sog' bo'ling. Uzoq umr ko'ring. Uzoq umr ko'ring. 90 yana bor. Keyin qayerga olib boramiz katta bo'lsak? Hajiga olib boraman. Молодец. Turtoyga olib boraman. Молодец. Молодец. Shovqin qilmaysiz. Qani Muhammad? Katta bo'lsam, oyim hajiga boraman. Молодец. Niyatingga yet. Qani onamizni tabriklaymizmi? Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling. Rahimga sog' bo'ling. Молодец. Qani qizlar? Hajiga boring, Umaraga. Молодец. Ilohim niyatingga yet. Hozir qani Mubina? Ayajon, sizni yaxshi ko'raman. Baxtimizga sog' bo'ling. Молодец. Rahmat. Qani? Ha, Parvina? Oyisini yaxshi ko'radi. Yaxshiman. Aha, молодец. Ana yurakcha. Qani? Aya, Shahzoda. ashula patitga bilaysizmi? Oyjonimizni yaxshi ko'ramizmi? Ha, yaxshi. Молодец. Ana. Patitga. Qani? Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Umringiz uzoq bo'lsin. Katta bo'lsam hajiga boraman. Ilohim niyatingga yet. Qani? Assalomu alaykum, ayajon, yaxshi, sizni yaxshi ko'raman. Hajlarga boraman. Umringiz uzoq bo'lsin. Katta hajlarga boraman, katta bo'lsam. Ilohim niyatingga yet. Qani, hozir hammamiz birgalikda nima deymiz? Samandar, shekil Nima deymiz birgalikda? Sizni yaxshi ko'raman. Молодец.